Samanda! Tur o'g'lim. Bugun yakshanba. Uyni biz boshqatdan quramiz. Uf, hadi mardikorlarni chaqiraylik. Qanaqa mardikor? Tur eskiminiki ishlisa. Hadi mardikor chaqiraylik. Chaqirganman u. Mana ishlayapti. Ishla. Samanda! Ha. Qo'lingni tasha. Bor-bir bozorga borib, kartishka olib kel, qozon kabob qilib beraman abetga. Xo'p. Ha, okey, nima kerak ekan? Kartishkalar bormi? Avo platinum kartishkasimi? Nima u? Bu kartani любой odam ola oladi. Xo'p, xo'p. Siz avodan 50 million so'mgacha pul ola olasiz. Agar olgan pulingizni 45 kun ichida qaytarsangiz, foizsiz qaytarasiz. Qandoq ishida men buni? Bu kartadan bizada xohlagan narsaga to'lov qilsangiz bo'ladi. Ilovaga kirasiz, karta zakaz qilasiz, tamom. Demak, pul olib xohlaganimni olsam bo'ladi. Isni sai. Da astna dai. Waym da mai. How's mama? Kim bular? To'y bo'ldimi? Yo'q, ada, bular maktab a'lo bahoga qizil diplomga bitirib, Inslan kollejdan tamomlab, 2 yil magistratura, 2 yil bakalavr. Mardikormi? Ha. Yer qanaqdan durilmagandiqdan